Xamik salom, sizlar bilan kanal. Bugungi videomizda 41 amdan liniya uchun chet qo'yib ko'ramiz. Da videoni boshlashimiz davomida shu videoga bitta like bosib, kanalga obuna va kommentariyada video haqida o'z fikringizni yozib keting. Chet haqida qisqacha ma'lumot berib ketsam, bu chet 100% ban beradi, ya'ni akkauntingiz qulflanib qoladi. Asosiy akkauntdan kirishni umuman maslahat bermayman. Ghost yoki Free Fire ochilmagan biron bir akkauntda kiring. Akkauntingiz agar ban bo'lsa, men javob bermayman. Chetni o'rnatish uchun birinchi o'rinda asosiy Free Fire'ni telefoningizdan o'chirib tashlaysiz. Bu siz uchun anchagina xavfsiz bo'ladi. Va mening Telegram kanalimga kirib, hozir chetni qanday o'rnatish kerakligini sizlarga o'rgataman. Telegram kanalimni silkasi video ostida va belgilangan kommentariyada bo'ladi. Telegram kanalimga kirib olganimizdan so'ng tepaga chet deb qidiramiz. Va oldimizdan birinchi o'rinda mana shu chet chiqib keladi va mana shu chetni o'rnatib olamiz. Chetni o'rnatib bo'lib, chetni ichiga kiramiz. Ko'rinishi Free Fire, lekin ichida chet bor. Buni hozir sizlarga video davomida tushuntirib beraman. Mana chetning ichiga kirib oldik, ya'ni Free Fire'ni o'rnatganingizda ham ichida chet bo'ladi, ham Free Fire'ni o'zi. Mana kirganingizda har xil ruxsatlarni so'raydi, ruxsat berasiz. Va mana shu yerda sizga parol so'raydi, ya'ni parolni yozishingiz kerak. Parol esa Gringo, ya'ni chetning nomi va paroli bitta. Boya yuklab olgan chetimiz atiga 69 MB edi. Chet 100% ishlashi uchun ichida 300 MB kech fayl bor. O'shani ham yuklab olishimiz kerak. Kech faylni skachat qilib olganingizdan keyin chet mana shunday ishlaydi. Va xohlangan rejimlaringizni yoqib bemalol ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Video boshida ham aytgandim, baribir yana aytaman, bu chet 100% ban beradi, akkauntingiz bloklanib qoladi va akkauntga umuman kira olmay qolasiz. Shuning uchun Ghost yoki Free Fire ochilmagan biron bir akkauntdan kirib, shunchaki o'zingizni maza qilib o'ynashingiz mumkin. Do'stingizga durjet tashlab va do'stingiz bilan birga reyting ko'tarmoqchi bo'lsangiz ham durja tashlab o'ynagan akkauntingizga yoki ban berib yuboradi yoki ko'targan reytingingizni brozlarga tushirib tashlaydi. Menimcha hamma bir marta bo'lsa ham eshitgan bo'lsa kerak, ya'ni ayrim kanallarda bizban chet narxi 5000 so'mdan deb ayrim adminlar chet sotib yurishadi. Bunaqalarga umuman ishonmang, Free Fire'ni qoidalarini buzadigan har qanday ilovaga Free Fire ban beradi. Men bu gaplarim bilan adminlar aldaydi demoqchi emasman, prosta bizban chet yo'q demoqchiman. Ya'ni hamma chet baribir bir kun akkauntingizga ban berib yuboradi. Do'stlar, videomiz shu bilan tugadi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, shu videoga bitta like bosib, kanalga obuna va kommentariyada video haqida o'z fikringizni yozib keting. Maslahatim, akkauntingizga umuman chet qo'ymang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.